Qo'qondan Toshkentga 2 mashina bo'lib, Qurbon bayramini qarindoshlar bilan nishonlash uchun yo'lga chiqdik. Otam, onam, orqada men, tizzamda ukam, singlim va ammam. İkinci mashinada amakim oilasi bilan. Yo'lda kutilmaganda musibatga uchradik. Bizning mashinani yo'lning u tarafidan kelayotgan kamaz urib yubordi. Ko'zimni ochganimda kasalxonada edim. Hamma yoq qiychuv, yig'isig'i. Bir onda ota-onam, ammam va singlimdan ayrildim. Bayramimiz azaga aylandi. Ukam bilan buvimnikiga ko'chib o'tdik. Ko'p o'tmay buvim ham vafot etdilar. Amakim va yangamning qo'lida hayotning achchiq zarbalariga tik turgan holda yashay boshladik. Otamdan qolgan uy-joy, mol-mulk hammasi amakimning nomiga o'tdi. Onamning tilla taqinchoqlari esa yangamni bisotiga girdi. Biz hali yosh bo'lganimiz uchun hech narsa demasdan amakim va yangamga itoat qilib yashab yuraverdik. Oradan 4 yil o'tdi. Men 16 yoshga kirdim. Amakimning qizi esa 17-ga. Ikkimizga sovchilar kela boshladi. Taqdirni qarangki, aka-ukaga qo'sh kelin qilib uzatadigan bo'ldilar. Yetimning ko'rgan kuni qursin. Hamma yaxshi narsalar opamga, menga esa shukr haqida nasihatlar. Onamdan qolganlar menga yetadi deb o'zimni ovuntiraman. Adashgan ekanman. Yangam onamdan qolgan tilla taqinchoqlarni menga emas qiziga taqdi. Na iloj, qo'limdan nima ham kelar edi. Allohga soldim. Uning o'zi na qadar adolatli zot. Hayot hali oldinda. To'y ham o'tdi. Men homilador bo'ldim. Ovsinimda esa ha deganda yangilik bo'lavermadi. Allohning inoyati bilan men ikkinchimni ham eson omon tug'ib oldim. Ovsinimning kuni esa shifokormi shifokor o'tar edi. Oradan 4 yil o'tdi. Ovsinim homilador bo'ldi. Hamma xursand. Lekin ularning bayramlari uzoqqa yetmadi. Ovsinimni quvuqdagi qattiq og'riq bilan kasalxonaga yotqizishdi. Bola bachadonda o'lib qolgan ekan. Shifokorlar bolaga qo'shib bachadonni ham olib tashladilar. Mullakam ovsinimning davolanishi, dori darmoniga onamdan qolgan tillalarni sotib ishlatib bo'lgan edi. Opam ko'p yashamadi, yashattirmadilar. Ajrashib ketdi. Mullakam boshqasiga uylandi. Men hozir amakimning bir farzandining hayotini aytdim xolos. Qolgan 3 farzandining boshiga kelgan ishlar haqida gapirishni istamadim. Yetim haqqi bu dunyoda ham, u dunyoda ham buyurmaydi. Aqli bor inson boshiga keladigan musibatlardan to'g'ri xulosa chiqarib oladi. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.